Do'stlar, bugun bizga homilador kelinim aeroportdan uchib keta olmadi deb murojaat qilishdi. Instagram sahifamizda yaqinda video joylagandik. Uchib ketayotgan homilador opa-singillarimizga ginekolog ko'rigidan o'tib, uchish haqida ruxsat spravkasini olib ketinglar deb. Lekin aksariyat insonlar u yerga negativ bilan murojaat qilishdi. Hech qanaqa spravka kerak emas, aeroportda bu narsani tekshirishmaydi deb. Bugungi murojaatimizga ko'ra 24 haftalik homiladorlikni aeroportda hujjatlar so'rashgan. UZI, ginekologdan ruxsat spravkasi uchish haqida va unga qo'shimcha medkarta so'rashgan. O'zbek havo yo'llari. Shuning uchun uchib ketishdan oldin ginekolog ko'rigidan o'tib, UZI qildirib, homilaning ahvolini bilib, spravka uchish haqida ruxsat spravkasini olishni unutmang. Glav Med Center klinikasi sizlarning xizmatlaringizga tayyor.